Mana, ayollar, savol beringlar: erkak nima uchun kerak? Erkinlikka chiqqan sharq ayollari. Haddingni bil, haddingdan oshma. Dengizdayin ko'pirma, toshma. Bir savol bor, javob ber, shoshma. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Ot minibsan, muborak bo'lsin. Og'ilxonang toylarga to'lsin. Nima bo'lsa bo'lsin, a, o'lsin. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Kelin yanga turarlar qopib, otang qo'yar eshikni yopib, akang, ukang ketar yo'l topib. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Pul topmasa yalqov qo'yma nom. To'lar bir kun sabr otliq jom. Par to'shakda bir o'zing oqshom. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Kimga kerak sendagi roz-noz? Yuzingdagi ming tusli pardoz, xushlimisan yo hushsiz tannoz? Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Bunda har kim yasholmas to'g'ri, har kim qadam tasholmas to'g'ri, to'g'ri yo'lmi yo qallob o'g'ri? Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Bo'lsang hamki puldor ming qo'yli, guldan go'zal sarfqomat bo'yli, seni sevgan seni bor o'yli. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? To'g'ri, to'g'ri, sen bor olam munavvar. Majnun sen deb bo'lgan darbadar. Endi sen ham o'ylab ko'r agar, er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Dunyo juftli yaralgan asli, er va ayol odamzod nasli. Qahratonmi yo ko'klam fasli? Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? G'olib chiqsang har qanday jangda, raqiblarni qoldirib tangda, tillolardan ko'ylak kiysang-da, er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Taxmoningda turmas to'n salla. Shirin suhbat bo'lmas tun palla. Beshik quchib aytmassan alla. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Yolg'izlikda ezib qo'yar dard. Gul yuzingni bosar ajin gard. Suyib soching silovguvchin mard. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Ro'zg'or degan sira to'lmas g'or, ming qiynoq, ming azoblari bor. Shu ro'zg'orda senga chin hamkor. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Qadri baland qadrin bilma xas. Dardkashi bo'l, bo'lgin ham nafas. O dugonang qilguvchi havas. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Kunlaringda ko'char halovat, bo'lolmaysan baxtli salomat. Senga kerak baxtu saodat. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Kaftida yur, kaftida yur, ko'zlama boshni. Sindirmagin sabrni, doshni. Ming bo'yama ko'z, qalam, qoshni. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Ayolsiz er xor bo'lar, bor gap. Xor ekan deb qilaverma daf. Ketib qolsa pushmonda ne naf? Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? To'g'ri, to'g'ri, sen onasan. Poyingda jannat. Opam, singlim mehri beminnat. Lek bag'ri cho'g' senga serhimmat. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? So'zim tinglab ranjima, ayol. So'zim tinglab ranjima, ayol. Bu haqiqat emas, mish hayol. Darding bo'lsa tinglar bemalol. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Hurmatni bil, hurmatdan oshma. Ko'klam seldek ko'pirma, toshma. Ko'klam ketar, kuz kelar, shoshma. Er bo'lmasa kimsan, ayt, ayol? Yolg'izlik bandaga emas. Erkak u ayol o'zining topgan jufti bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin.